Так, жасалған. Вот человек. Sizlarning o'zi запчасть lar Moskva Jiguli, ha? Moskva Jiguli. Bu ovulning hammasi. G'ildiraklar. Moskvacham bor mana. Moskvacham sotamiz. Siznikimi bu? Necha deyapsiz? Moskvich 10 million. 10 million. Metani bor. Ha, yuzlik o'xshaydi, ha, metan. Bor. Telefonlashaman desa nomer. Shu nomer, ha? 93 283 57 62. Kim deb murojaat etsin? Baxtiyor. Ha, Baxtiyor aka deb murojaat etaversin. Bir salom aytib. Hı? Frontoviklar, kursdoshlarga salom, butun Xorazm, Xiva, Bag'at, Xanqa, Hazaras, kim ko'rgan Rossiya. Rossiyadan запчасть larni yuboraveringlar. Toshlarni tushirib bermayapmiz. Bo'ldi, hozir shu. Bir kursdosh topib keldi shunaqa. Ha, 15'imiz tug'ildik, 15. 30 boladan 15'i jiynaldik. Ha. Yaxshi. Ertadan ko'rib o'tiramiz bizni. Ko'p odam ko'radi, yaxshi. Shu eski bozorda. Ichkaridan tushiraymi? Ichkarida salonlar, hamma запчасть so'qday aymaq. Murojaat qilsa so'q beraveramiz, hamma narsa. Moskva 24, Jiguli hammasi. Ha. Moskva Jiguli, Volga. Volga, Ha. ходовой, motor, коробка. Telefonlashib kelaverasizlar. Ha. Olaveramiz yana sotaman degan bo'lsa, olamiz mashinalarni. Ha. Olaman, sotaman degan bo'lsa telefonlashaveradi. Запчасть larni ham olaveramiz. Kunda shu yerdasiz. Har kun shu yerdamiz. Запчасть lar kunda bor. Запчасть bor. Talabga qarab topib beramiz.